Daydi to'ti qaytdi. Xotin o'zi emas. O'zi emas xotin. Bir haftadan beri qayoqda yuribdilar? Daydi er. Hozir ko'zimga tiqib olasan xotin. Pichoq tushir. Qayerda edingiz? Hozir hammasini tushuntirib beraman. Saman so'yib tashlamoqchisan. Xotin. Конечно, tushuntirasiz. Qulog'im sizda. Kallamni uzib tashlamasang aytaman. Tushuntirishga harakat qilyapman-ku. Xotin, mana shuncha yashagandan keyin bitta xulosaga keldim-da. Onam aytardilar. Hurmat ko'rmagan joyingda bir kun ham qolma derdilar. Mana shuning uchun bir haftadan beri ko'chada yuruvdim. Ha, nima, bu uyda hurmat ko'rmadilarmi? Hurmatli er? Nima, uyingizdan ilon chiqqanmi? Bu savol emas, bu javob. Ha, Ha, yo'q. E. ha. Men uni hozir ko'rib turibman. U atlas kiyib olgan. Qani? Qo'lim bilan ko'rsatmayman, lekin u yaqin atrofda turibdi. Kasso ekansiz. Nimaga qaytib keldingiz? Yuravering edi ko'chama-ko'cha aylanib. Дальше yurmoqchi edim, lekin pulim tugadi-da. Ras hurmat ko'rmagan uyda bir kun ham qolmaslik ekan, men ham ketaman. Hey, hey, bu yoqda kun ko'rmagan sen emassan, bu yoqda kun ko'rmagan menman. Oldingi videolarimiz ko'rgin, u yoqda jabrdiyda menman. Chag'itmang. Men baribir onamnikiga ketaman. U yoqda meni hurmat qilishadi, izzat qilishadi, meni ko'nglimga qarashadi, nima xohlasam olib berishadi. Bu yoqda bir kun ham qolmayman. O xotin, bu fikrdan qayt. Men borib keldim, u yerlar uncha zo'r joy emas. Xotin! Oy bobo qaytdi. Nyam. Iya, kesillar, kesillar. Kim qoptiladi, a? Qanday? Rasvo. Oyjoningiz to'g'ri aytgan ekanlar. Hurmat ko'rmagan joyda bir kun ham qolmaslik kerak ekan. Safaringiz vashshe tez qaribdimi, xotin? Adashib borib olib kelayam demadingiz a? Ha endi onajoningni mehriga to'ygin dedim-da. Axir sen u yerda hurmat ko'rgansan, izzat ko'rgansan. Hurmatni bilmadim u, lekin rosa izza qilishdi. Ha, kiring uyga, har qalay begona emassiz. Uylarda yeyishga u bu narsa bormi? Qotgan qutgan u narsalar bor. Rahmat. Agar shu uydan chiqsam it bo'lib ketay. Shuning uchun eskilarimiz bekorga aytishmagan. O'z uying, o'lan to'shaging. To'xta, qotgan nondan qoldir.